Assalomu alaykum barcha O'zbekiston birodarlar, siz bilan Zafarbek Opachanov va bugun yana bitta yangi video ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Bugun 19-mart va O'zbekistonda ham koronavirus vaqtimasi bilan yashayotgan bir vaqtda men sizlar uchun yangi vlog qilishga qaror qildim. Va bu vlogni 2019-yil bahorida Sankt-Peterburg shahrida sotib olingan action kameram bilan, arzongina action kamera bilan olishga qaror qildim. Xo'sh, bu action kamera bugungi kungacha bir nechta videolarimda ishlatilgan va ulardan 3 tasi sizgacha yetib bormagan, fleshka format bo'lgan vaqtda o'chib ketgan. Xo'sh, va yana bittasini siz boshqa bir kanalimda ko'rgansiz va o'sha videoni videoga o'tadigan ssilkani shu video ostida qoldiraman. Hamma yoqda koronavirus vahimasi. Urganch shahri ko'chalari deyarli bo'shab qolgan. Ayni vaqtda maktab, kollej, universitetlar o'quvchilarga ta'til berib qo'yishgani sababli ko'chalar mana shunday bo'sh ahvolda. Hozir orqamdagi bino esa Urganch davlat universitetining adashmasam filologiya fakulteti binosi. Adashmasam, men aniqini bilmayman. Va bugungi vlogimiz sizlar uchun qiziqarli bo'ladi degan umiddaman, chunki bugun sizlarga qanday qilib roliklarni dublyaj qilishimni ko'rsatmoqchiman va buning uchun tinch joy izlab hozir yangi qurilayotgan uyimga ketyapman. Shahar chekkasida joylashgan Urganch shahri markazdan biroz uzoqroq va men piyoda yo'lga chiqdim. Bu yerga borib, mana shu blog davomida sizlar bilan birgalikda rus tilida aytadigan bo'lsak, 3 metr nad uravnim neba filmi bor. O'sha filmdan o'zbek tilida qanaqa samolardan balandda edi, adashmasam tarjima qilingan. O'sha filmdan bir parchani sizlar bilan birgalikda hozir ovozlashtiramiz va qolgan jarayonlarni yana yo'l bo'yi gapirib, yo'l bo'yi ko'rsatib borishga harakat qilaman. Bu yo'l Urganch shahar Olimpiya stadioniga olib boradi. Bu tomonimda esa Urganch avtomobil va yo'llar kolleji. Kollej sizlarga ko'rinayotdimi yoki yo'q bilmayman. Bu yerda bolalar. Ayni vaqtda shahar ancha sokin tus olgan va bu menga nimagadir juda yoqyapti. Chunki sokinlikni juda sevaman. Azizlar, agar siz ushbu videoni 25-martdan avval ko'rayotgan bo'lsangiz, ya'ni 25-martgacha bo'lgan sanada ushbu video YouTube'ga joylangan bo'lsa, demak men o'z maqsadimga yetgan bo'laman. Va 30-martgacha yana bitta videoni sizlarga taqdim qilishga harakat qilaman. Mayli, va'da beraman. Mana bu Asr deb nomlangan ajoyib hashamatli to'yxona. Tomonda Urganch shahar mashina bozori. Uzoqda mashinalar ko'rinyapti menga. Bu ana o'sha tomonda sizlarga ko'rinyaptimi yoki yo'q, bu narsani endi bilmadim. Ana uylar kichiklashib boryapti, shahardan ozgina chekkaroqdamiz. Oldimizda Navroz shaharchasi, ya'ni Urganch tumaniga qarashli Navroz shaharchasi. Mana shu o'riklar fonida rasmga tushishni xohlayman. O'zi umuman har xil chiroyli joylarda rasmga tushishni yoqtiraman. Buni ko'pchilik o'g'il bolaga xos emas deb hisoblaydi, lekin menimcha go'zallik izlash va uni topgandan so'ng sirlarga muhrlab qo'yish o'g'il qiz bola ekaniga qarab o'tirsa kerak. Ko'rsatmaydi hozircha. Ha, olib bo'lgandan keyin ko'rsatadi. Xo'sh, kim bor? Nima qo'shib? jumonurgens.com raskabini qo'shlari menejerimda. Ko'ringlar. jumonurgens.com. Ha, namoyish qiladi. YouTube'dami? Ha. Bo'ldi aga. Ha, haqiqatan azadamganin. Abarahim u, avarahim ya kirdish mingu, osman ka karakum. Abarahim, parmagita, parmagita, India, Hindustan. Masti nazar,
Abanahım, ooo, abanahım. Ya kırdış mı gülmez. Good luck bro. Kuda hafız. Hintçe koşuklar ayçi yaptı bir yerde bana. Cüda acayip. Xorazm hakikaten ham istedodli insanlar vatanı. Jumon xorazm.com'da da adashmasam. Borgandan keyin qarab ko'ramiz. YouTube'dan chiqarmikan yoki yo'q. O'zi ham bopladilar lekin. Xorazm boshladilar yo. Keyin hincha shularga o'tib ketdilar. Hech qanday chiroyli perexodlarsiz. Gap yo'q. Bunaqa talant hammada ham bo'lmaydi. Va bu video YouTube'ga chiqqandan keyin qanaqa bo'lishini reaksiyasini ko'ramiz odamlarning. Mayli, olg'a. Kameranın zaryatı tugayapti. Umid qilamanki borib, videoni olib qaytganimizgacha o'chib qolmaydi. Oxirgi marta bu yerlarga kelganimda mana shu ko'chalarda bolachalar o'ynab, shovqin, suron qilib yurishardi. Agar hozir bahor o'sha vaqtda qish bo'lganini hisobga oladigan bo'lsak, hozirgi holat ancha achinarli, chunki mana shu virus sababli odamlar vahimada. Va hech kim ko'chaga chiqishni tavakkal qilishni istamaydi. Ammo bu gap men uchun emas. Tavakkalni yaxshi ko'raman. Kerakli kalitni topdik. Oba. Mana shunaqa hali qurilishi tugallanmagan joy. Nima uchun bu yerni tanlaganimni kimdir tushundimi? Chunki bu yer hozir jimjit va hech kim menga xalal bera olmaydi. Va men qanaqadir buyumlar mavjud bo'lgan mana shu xonaga kiraman. Oba. Dostan baland. Mana. Aynan mana shu yerda hozir biz video olamiz siz bilan. Daftar va bu narsa telefon uchun, nima bor? Balka telefon uchun. Buni olamiz. Qichamiz yo'q, orqaga. Qichamiz. Shu joyga mana, mana shu kichkina kamera qo'yamiz. To'la soldik. Vaqt ketkazishni yoqtirmayman. Buni uchun bizga telefon kerak bo'lmas ekan. Kamera kanakara kursda turganini hozir ko'rish uchun ozgina videoni stop qilaman. Videoni tomosha qilaman. Kanalimizni boshlaymiz. Kerak bo'lgan raqamni topamiz, topamiz. Demak, daftarni orqa tomonida. Qichamiz. Xo'sh. Hammasini yangidan boshlaymiz. Nima bo'ldi? Multimedia Store Unlimited 0. Ama şu videoların içinden özgüze gerekli bugün oşa çıralı bilgiler. Problemas gidiyor. Okey. Hamas veriyor. Ortaya. Ve bize gerekli bugün momentlerine veriyorlarımız. Demek start. Yes. Navuşluk versus. Navuşluklarımız. Bunu bir kere internetten yaratı bir şey olabilir. Demek başladık. Ama keçmi yollaringiz ayrıladigan vaqt keladi. Har kim ama keçmi yana to'qlashamiz deb. Boshlandi. Hozirdan boshlandi. To'xtatamiz. Belgilaymiz, o'chiramiz. Orqaga qaytaramiz va yana qaytadan yozishni boshlaymiz. Ama keçmi yollaringiz ayrıladigan vaqt keladi. Ertami keçmi yana to'qlashamiz deb har kim o'z yo'lini tanlaydi. Vaqt o'tib, ular uzoqlashib boraveradilar. Oldiniga hammasi yaxshidek. Axir, bir-biringiz uchun yaralgansiz-ku.
Etamı keçme u kata dikendik. Lekin unday bo'lmaydi. Buning o'rniga qish keladi. Keyin hammasi butunlay tugaganini tushunasan. Ortga yo'l yo'q. Va buni sen juda yaxshi bilasan. Hammasi aynan qachon boshlanganini eslashga urinmasan va tushunasanki, hammasi sen o'ylaganingdan ancha oldinroq boshlangan. Ancha oldinroq. O'shanda sen tushunasanki, hayotda hamma narsa faqat bir marta bo'ladi. Qancha harakat qilma, o'sha tuyg'ularni qayta yashay olmaysan. Endi hech qachon osmon qatlamidan 3 metr tepaga chiqa olmaysan. Davom etamiz, davom etamiz, o'tiramiz, qaytaramiz orqaga. Yo'qqa, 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 yo'qqa. Salom, babi uydaman, mana shu saqlanma o'zlashtiramiz. Demak, xo'sh, bo'ldi, salom, babi uydaman. Demak, yozib olamiz. 1, 2, 3. Salom, babi uydaman. Demak, boshladik. Alex. Men ketaman Londonga ishlaganim. Ketish kerak. Tuyapi, orqaga qaytamiz va orqaga qaytamiz, qaytamiz. Xonim ovozda gapirish kerak. Tashlaman, tashlaman. Xayroya. Bir daqiqa. Mana shu joyda xonim ovozda gapirishimiz kerak bo'ladi. Bir daqiqa. Yaxshi boringlar, qizim. Uni ehtiyot qil. Ayajon, biz ketyapmiz. O'zingizni ehtiyot qiling, ayajon. Qizning ovozini oldik. Ova, xo'sh, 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 xo'sh. Keyin bu yerda yigitni olgan. Albatta, xonim. O'tira olmang. O'tkazdik. To'xta. Bu yerda dadasining ovozi bor. Keldi, qadam tovushlari va start. Tayyormisan? 5 daqiqadan so'ng yo'lga tushamiz. Dadasini ovozini ham tayyor qildik. Ya. O'tkazamiz, o'tkazamiz, o'tkazamiz. Mana bu yerda ularning do'sti keladigan sahna mavjud. Mana shu joyda ozgina yorug'lik. Chunki men uni ko'rmayapman. Telefon yorug'i. Yo'q, nastroyka svet. O. Yorug'lik, kontrastnost, yo'q, kontrastnost, nima? Xo'p, mana, o'tiramiz. Hammasini bittada yozib olib, keyin kerakli joylarga qo'yib chiqamiz. Bu yerda nima qilyapsan? Senga nima qildi? Nega yomg'irda o'tiribsan? Nima gap, nima bo'ldi? Aytsang chaqir. Bo'ldi. Bo'ldi, birodar, o'zingni bos. O'zingni bos, birodar. Yo'q! O'chiramiz. Hammasi boshidan, hammasi boshidan. Bu yerda do'sti kirib keladi. Xo'sh. Nima uchun menga bu narsa yoqmayapti? O. Mana. Do'sti keladi. Endi boshladik. Bu yerda nima qilyapsan? Senga gapiryapman. Nega yomg'irda o'tiribsan? Senga nima bo'ldi? Gapirsang-chi axir. Ey, senga nima bo'ldi, birodar? Bo'ldi. Bo'ldi, do'stim, o'zingni bos. Tinchlan. Nima bo'ldi? Tinchlan, do'stim. Gapir, gapir, nima bo'ldi? Gapir. Hammasi joyida, do'stim. Hammasi joyida. Xavotir olma, hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi. To'g'ri qilasan. Salom.
Selam. Aynen men o'ylagandek bo'ldi. Videoning eng qiziq joyiga kelganda kameraning zaryadi tugadi. Afsuski sizlarga videoning juda ko'p chiroyli joylarini ko'rsata olmadim, lekin montaj jarayonida to'g'irlashga harakat qilaman. Dublyaj jarayonlari o'z nihoyasiga yetdi. Uyga borib montaj qilaman va tayyor bo'lgan video YouTube ga joylanadi. Siz hozir ko'rayotgan video bo'lsa, narigi video tayyor bo'lgandan keyin, ya'ni dublyaj qilingan video tayyor bo'lgandan keyin YouTube'ga joylanadi, çünkü ushbu videonun ostida tarjima qilingan videoga o'tadigan maxsus havolani, ssilkani qoldiraman.